ahlining majlislari yaxshi vositadir yaxshilikning yaxshirog'i unda oshkoradir jaholat zulmatlari unda yo'q bo'ladi ilmsiz amalning xatosi ko'p bo'ladi Bismillahirrohmanirrohim. alamin sallallohu bismillahir rohmanir sallam ala i alm وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم أصلح لنا نياتنا وذرياتنا وأحسن ختامنا يا أرحم الراحمين أما بعد بس في خدار سمزداء كين جباب باب صلاة العيدين حيث نماز حق جباب حيث أمر النبي صلى الله عليه وسلم الناس بالخروج إليهما حتى العواتق والحيض يشهدن الخير ودعوة المسلمين nabiy sollollohu alayhi vasallam odamlarni hayitga chiqishga buyurganlar hatto bo'yi yetgan qizlar hamda hayz ko'rgan ayollarni ham chiqishga buyurganlarnima uchun yaxshilikda va musulmonlarning duosiga nima qilish uchun qatnashish uchun demak hikmat asosiy hikmat mana shu nima uchun hayz ko'rgan ayollar o'zi asli namoz o'qimaydi shundayma namoz o'qish joiz emas aslo shularni ham rasululloh sallallohu alayhi vasallam chiqsin deb buyurdilar hayit namozga nimaga hikmati muslimin shu musulmonlar bilan birga yaxshilikka va musulmonlarni duosiga qatnashish uchun va hayz ko'rgan ayollar namozgohdan chetlansin dedilar demak bu hadisdan qanday foyda olamiz amaron nabiy sollallohu alayhi vasallam nabiy sallallohu alayhi vasallam hayitga chiqishga buyurdilar degandan hayit namoz o'qish farzligi tushuniladi endi ba'zi ulamolar buni farzi kifoya deyishgan ba'zilar hatto farzi ayn deyishgan nimaga deyilsa namoz o'qimaydigan hayz ayollarni bo'lsa ham chiqishga buyurdilar sahobiy ayollardan biri yo rasululloh bizning birortamizni yopinchig'i bo'lmasa nima qiladi deganda dugonasidan olib bo'lsa ham chiqsin dedilar e, bo'ldi uzr degani yo'q dugonasidan olib bo'lsa ham chiqsin deganlar demak mana shu buyruqlarni e'tiborga olib ba'zi ulamolar shuni da dalil qilib nima deyishgan farzi ayn deyishgan hamma chiqish shart deyishadi va bu hadisdan olinadigan foydalardan biri hayz ko'rgan ayol masjidga kirishi joiz emasligini olamiz buni biz o'tdik tahorat bobida hayz ko'rgan ayol man qilinadigan amallardan biri masjidga kirishi man qilinadi yani mana shu hadisdan dalil olib aytishadi ulamolar nimaga deyilsa chunki musolla hayit paytida de o'qiladigan namozgohdan chetlanilsin degandan keyin masjiddan chetlanishligi avvlalroq deyishadi o'zi asli musolla masjid hukmini olmaydi hamma hamma jihatdan musolla bu namozgoh rasululloh sallallohu alayhi vasallam hayit o'qish uchun madina shahrini tashqarisiga chiqib namoz o'qiganlar shu namozgoh musolla deyiladi shu yerni o'zida ham nima deyildi musolla hayz ko'rgan ayollar chetlansin deyildi endi masjidda chetlanishi masjiddan chetlanishi avvaroq deyishadi rumhin ila hayt namozining vaqti qachon ekan min ash-shams rumhin quyoshni nayza bo'yi ko'tarilgandan boshlab ila zaval to zavol paytigacha mana bu nimani vaqti hayit namozini vaqti mabodo mana shu vaqtida o'z vaqtida o'qilmasa nima qilinadi ulamolar aytishadiki mabodo ramazonda yigirma to'qqizinchi kuni oy ko'rilmadi bulut sababli yo bir narsa sababli oy ko'rilmadida o'ttizinchi kun ro'za deb ro'za hisoblab hamma ro'za tutib olishdi keyin peshindan keyin xabar keldiki oy ko'rildi deb bugun hayit ekan deb hamma og'zini ochish kerak bo'ladi lekin vaqt nima bo'ldi tugadi hayit vaqti tugadi unda nima qilinadi ertasi kuni qazo qilinadi deyishadi ulamolar ertasi kuni hayit o'qiladi hamma ertasi kuni o'qiydi ammo hayit namozga yetib kelolmaganlarchi hayit o'qildi o'zini vaqtida lekin ulgurmaganlar qazosini o'taydimi ular ham nima qiladi qazosini o'taydi va sunnatusuhro endi sunnatga muvofiq bo'lgani hayit namozini sahroda o'qish deyapti sahroda o'qishdan maqsad ya'ni ochiq joyda o'qilishi bu sunnat rasululloh sollallohu alayhi vasallam madinada hayit namozi o'qiydigan bo'lsalar o'sha hozirgi bobu salom tarafdagi uchta işte masjid bor bobu salom tarafda ali roziyallohu anhu masjidi deyishadi g'omama masjidi deyishgan ta masjid bor shu masjidni o'rinlarida nima qilingan hayit namozi shu yerda o'qilgan Bu yer shu sahro hisoblangan chunki oldingi masjid madinaning chegarasi hozirgi masjidning hovlisi bilan oladigan bo'lsangiz masjid Nabaviyning hovlisi bilan oladigan bo'lsa madina shuncha bo'lgan deyishadi shu bobuis salomni eshigidan darvozasidan chiqqaningizda 3 ta qator masjid turibdi kichkina masjidlar ana shu yer sahro bo'lgan shu yerda nima o'qilgan hayit namozi o'qilgan demak shu sahroda o'qish sunnat degani shu ochiqlik joyiga chiqib o'qish sunnat deyishgan ulamolar tajirul adha endi albatta bu butun jamoatga qaratilayotgan hukm bu ya'ni hamma masjidda o'qiysa ikkita kishi o'zlari biz sunnatga amal qilamiz deb borib masjidda o'qimaysiz lekin e, asli shu butun jamoat shuyaqqa chiqishligi sunnat deyilyapti lekin imkon yo'qligidan va boshqa sababdan xullas e, masjidda o'qilayotgan bo'lsa masjidga kelinadi va va yana sunnat qurbon haytida hayit namozini ertaroq o'qish ramazon haytida esa tahirul fitri ramazon haytini kechroq o'qish sunnat sababi tezroq qurbonlik qilinish uchun demak kun chiqib nayzabo'yi ko'tarilishi bilan tezroq o'qish sunnat qurbon haytida hayit namozini chunki o'zi qurbon haytiga hech narsa yemasdan chiqish sunnat borib qurbonligini so'yib o'sha qurbonligini go'shtidan yeyish sunnatga muvofiq endi undan oldin nimadir yesangiz muammo yo'q joiz lekin sunnat yemaslik shuning uchun odamlar tezroq sunnatga amal qila olishligi uchun tezroq o'qishlik bu yaxshi va taxirul fitr ammo ramazon haytida esa kechikibroq o'qigan yaxshiroq nima uchun chunki fitr sadaqasini berolmaganlar berib ulgurish uchun hayit namozidan keyin endi qabul qilinmaydi shung uchun hayit namozi o'qilguncha berib qolgan kishi ulgurgan bo'ladi o'sha chiqara olmaganlar ulgurib qolishi uchun kechroq o'qigani degani ramazon hayitida fitr og'zini ochish bu nima sunnat deyapti namozga borishdan oldin toq son nima xurmolarni yeyishi nima hisoblanadi sunnat hisoblanadi demak xurmodan uchta yoki beshtasini yeb keyin hayit namoziga chiqib ketish sunnat nimada esa qurbonlik hayitida esa hech narsa yemasdan chiqib ketib keyin qurbonligidan yegani afzal dedi hayitga chiqayotgan kishi tozalanib xushbo'ylanib chiqishi sunnat eng yaxshi kiyimlarni kiyib chiqishligi sunnat hayit namozga bir yo'l bilan borib boshqa yo'l bilan qaytish ham sunnat endi buni har xil hikmatlarni aytishgan hikmatlardan biri shu yurgan yo'lingiz sizga nima qiladi guvohlik beradi deyishadi va yana ba'zi ulamolar har bir ko'chada shu shiorni izhor qilishlik uchun deyishadi hop qolgan namozlar ham bunga qiyos qilinadimi masalan jumaga borgan odam ham bir yo'l bilan borib boshqa yo'l bilan qaytish sunnat deyiladimi yoki besh vaqt namozga chiqayotgan kishi

birinchi rakatda yetti marta takbir aytadi bi takbirotil ihrom takbirotil ihromni qo'shib hisoblaganda yetti marta shunda takbirotil ihromdan boshqa yana olti marta nima qiladi takbir aytadi ikkinchi rakatda esa qiyomni takbiridan boshqa besh marta takbir aytadi allohu akbar deb ikkinchi rakatga turadi buni hisoblamaysiz qiyomni takbirini undan boshqa yana besh marta turganingizdan keyin takbir aytiladi bu endi bir xil ko'rinish masalan boshqa mazhablarda boshqacharoq rukua ketishdan oldin ikkinchi rakatni takbirlarni ka ketishdan oldin aytiladi endi bu shunga dalat qiladigan har xil hadislar kelgan muallif rohmanul aytayotgani yetti marta avvalgisida keyingisida besh marta deyapti aytiladi deyapti har bir takbir aytgan paytda qo'lini ko'taradi har bir takbirni orasida نما ديدا الله في حمد أيتب رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة أيتاد ديابت ابن مسعود رضي الله عنه دان رواية جاندي ثم يقرأ الفاتحة وسورة كين فاتحة وزام سورة أقيدة يجهر بالقراءة فيها جهري أقيدة فإذا سلم خطب بهم خطبتين صلاة بيرجان لاردن كين اكتا خطبة خلاد لر كخطبة الجمعة خد جمعة خطبة جمع سقوخشاش لكن جمعة دان فرق نما جمعة خطبة نمازنا عودن hayit namozining xutbasi namozdan keyin bo'ladi illa annahu yazkuru fi kulli khutbatin al al munasibati lil waqti har bir xutbada o'sha vaqtga munosib bo'lgan hukmlarni zikr qiladi deyapti masalan qurbon hayiti xutbasida qurbonlik qilish ahkomlarini bayon qiladi nima qaysi hayvonlardan so'yiladi yoshi qancha bo'lishi kerak va hokazo shu narsalar nima qilinishi kerak bayon qilinishi kerak endi hambaliy mahsab ulamolari nima deyishadi ramazon haytida fitr sadaqasini ahkomlarini aytadi deydi xutbada shunday deyishgan endi haqiqatda boshida eshitgan odam hayron qoladi vaqt tugab bo'ldi namozgacha deyilgan xutba namozdan keyin qilinsa endi bayon qilishni nima hojati bor degan savol tug'iladi e, lekin hambaliy mazhabga ko'ra hayit kuni quyosh botguncha bersa bo'ladi shuning uchun ular xutbada shu masalalarni aytiladi deyishgan lekin durustrog'i aytganimizdek namozgacha berib bo'linishi kerak undan keyin bir oddiy sadaqa bo'lib qoladi lekin mabodo bermagan kishi baribir berish kerak ulgurmagan kishi bir sababga ko'ra fitr zakotini berolmay qolsa namozdan keyin bo'lsa ham baribir zimmasida vojib berib qo'yish kerak bo'ladi bo'ldi vaqt tugadi bermayman ekan deyilmaydi takbir aytish mustahab takbir aytish mustahab lekin takbir ulamolar aytishadiki ikki xil bo'ladi takbir mutloq va takbir muqayyat takbir mutloq qachon aytiladi layla tayl ikkita hayit kechasida ya'ni ramazon oyining oxirgi kuni quyoshi botishi bilan ertasiga hayit o'qiladi degan kechasi takbir aytish boshlanadi quyosh botishi bilan takbir aytish boshlanadi allohu akbar allohu akbar la ilaha illalloh allohu allohu akbar ilaloh lohu vaillahilhamd deb takbir aytiladi qachongacha to imom xutbaga chiqquncha shu asnoda takbir mutloq deyiladi mutloq deyilishini sababi ma'lum bir sababga bog'lanmagan falon namozdan keyin yo falon paytda aytiladi deb bog'lanmaganda xohlagan shu vaqtni orasida xohlagan paytda aytiladi xuddi shunday qurbon hayiti kechasi ham va fiuli ashri zil hijja hamda zil hijja oyini o'n kunining hammasida ham nima qilinadi takir mutlaq aytiladi takbir mutlaq aytiladi btta o'n kun debdi ba'zi ulamolar o'sha işte, tashrih kunini oxirigacha deydi ya'ni Zul geçe, o'n uchinchi zulhijjani o'n uchinchi kunini asr paytigacha mutloq takbir aytilaveradi deydi bu yerda o'n kun debdi lekin ba'zi ulamolar shu o'n uch kun o'n uchinchi kuni ham asrgacha aytiladi takbir mutloq deydi shunda zulhijja oyi kirishi bilan to o'n uchinchi kungacha xohlagan paytda ko'proq nima aytish shu takbirni aytish bu sunnat val muqayyadu endi muqayyat bo'lgani ham bor takbirni ikkinchi turi muqayyat takbir u qachon aytiladi aqibal maktubat farz namozlaridan keyin qachondan boshlanadi bu min solati fajri yavmi arafa arafa kunining bomdodidan boshlanib ila asri ahiri ayyami tashrih tashrih kunlarining oxirgi kunini asr namozigacha aytiladi yigirma uch namoz yigirma uch mahal namozdan keyin nima qilinadi takbir aytiladi arafa kuni besh kun besh besh mahal namoz hayit kuni keyin birinchi tashrih kuni ikkinchi tashrih kuni yigirma bo'ldimi uchinchi o'n uchinchi tashrih kuni asrgacha aytiladi shunda yigirma uch mahal namozdan keyin farz namozlaridan keyin shu nima aytiladi takbir aytiladi ifa bu takbirning sifati qanday allohu akbarllohu Akbar. la illaha illalloh allohu baalha janoza kitobi ulamolar odatda janoza namoz kitobini janoza kitobi bilan yakunlashadi chunki mayit kishi vafot etadigan bo'lsa eng muhim qilinadigan amal namoz mayitga taalluqli bo'lgan hukmlarni eng muhimi namoz bo'lganligi uchun shu mayitga taalluqli bo'lgan hukmlarni hammasini xoh namoz o'qish bo'lsin dafn qilish bo'lsin uni kafanlash 'usul qildirish hammasini shu namoz bobini oxirida kitobiljaz deb bayon qilishadi shu kitob ostida alayhi nai sollllohu la ilaha illalloh rav muslim imom muslim rivoyat qilgan hadisda nabiy sallallohu alayhi vassallam aytadilarki o'liklaringizga la ilaha illallohni talqin qilingiz bu yerda o'likdan maqsad o'lim to'shagida yotgan kishi maqsad qilingan o'lib bo'lgan kishi emas o'lib bo'lgan kishi maqsad qilinmayapti o'lib bo'lgan kishi bo'ldi endi foydalanmaydi lekin o'lim to'shagida yotgan kishiga la ilaha illallohni talqin qiling degani ya'ni boshida turib la ilaha illallohni aytib turing toyinki o'sha la ilaha illallohni takrorlash uchun endi ba'zi ulamolar shu yerda la ilaha illalloh deb aytgin deb amr buyruq siyg'asi bilan aytmaslik kerak deyishgan balki boshida takrorlab turadi qayta qayta takrorlamaydi balki aytasiz yoki sekin talaf qilib ko'rsiz la iloha deb aytingdeb talab qilib ko'rasiz bir marta aytsa bo'ldi deb qo'yasiz to biron bir so'z oraga gapirmaguncha yana boshqa bir begona so'z gapirsa la ilaha illolloh degandan keyin ortidan keyin yana la ilaha illolloh deb talqin qilasiz toki ta oxirgi uh aytgan so'zi la illaha illolloh bo'lishligi uchunla illaha illalloh degan hadis bor kimning oxirgi so'zi la ilaha illalloh bo'lsa jannatga kiribdi degan hadis bor mana shu fazilatga erishib qolishi uchun yonida turgan odam لا إله إلا الله أن تعلقين الشبه سنة وقال يقرأوا على موتاكم ياسين رواه النسائي وأبو داود إمام نسائي وأبو داود رواه قلقين حديثة نبي صلى الله عليه وسلم يتدل لك أولك لار إنجزة يوصن أخي إنجز لار بو حديثة زائفة كي حسن إكان لك دولة مالا اختلاف خلش كان بعض أولا مالا زائفة ديش كان بعض أولا مالا حسن ديش كان يعني يوصن حق ده yosin surasining fazilati haqida kelgan hadislarning en, e, eng nimarog'i shu hasan bo'lish yoki sahiy bo'lishi mumkin bo'lgan ehtimol bo'lgan hadis mana shu hadis deyishadi qolgan yosin surasining fazilati haqida kelgan hadislarni hammasi yo zaif yo mavzu to'qima lekin mana bu hadis ba'zi ulamolar haqiqatdan hasan deyishgan shunga ko'ra o'liklarga yosin o'qiladimi o'qilmaydimi deyilsa aslo hadisdan maqsad hasan degan taqdirimizda ham hadisdan maqsad mavtakumdan maqsad o'lim to'shagida yotgan kishi deyishgan de, bu yerda o'lib bo'lgandan keyin ustida o'qish yoki qabrni oldiga borib yosun surasini o'qish emas mavtakumdan maqsad ya'ni o'lim to'shagida yotgan kishi deyishgan xuddi yuqoridagi laqqinu mavtakum la ilaha illallohni ham nima deyishdi o'lgan odamga talqin qilinglar deb tafsir qilishmagan balki o'lim to'shagida yotgan odamga talqin qilinglar degan bu hadis ham xuddi shunday o'lim to'shagida yotgan kishini oldida yosin surasi o'qilsin degani chunki yosin surasini orasida shu jannat bilan bashorat berilgan kishilarni xabari ki kelgan o'shalarni eshitib olloh subhanaa taolo haqida yaxshi umid qilib o'lishiga sabab bo'ladi shu narsa agar boshini ustida o'qilsa o'lim to'shagida yotgan kishi deyishgan shu hadisni hasan deb olganlar demak o'qisa bo'laveradi deyishgan zaif deganlar o'qilmaydi deyishgan demak bu masalada nima qilinmaydi

janoza namozini o'qish va uni ko'tarib borib dafn qilish mana bu amallarni hammasi farzi kifoya farzi kifoya ya'ni musulmonlarni orasida shu amallarni bajaradigan kimdir topilsa va shu amallar ado qilinsa hammasini bo'ynidan soqit bo'ladi lekin bir mayit vafot etsayu unga umuman husul qilinmasdan namoz o'qilmasdan qolib ketiladigan bo'lsa unda hamma gunohkor bo'ladi demak bu farzi kifoya hamma borishi shart emas lekin البتة قال النبي صلى الله عليه وسلم أسرعوا بالجنازة فإن تكو صالحة فخير تقدمونها إليه وإن كانت غير ذلك فشر تضعونه عن رقابكم إمام بخاري ومسلم رواه رسول الله صلى الله عليه وسلم يتدل أسرعوا بالجنازة جنازة نش فإن تكو صالحة أجر صالح كشبولا دي uni yaxshilik sari olib ketayotgan bo'lasizlar agar solih kishi bo'lmasachi yelkanglardagi yomonlikni tezroq qo'yib qutulgan bo'lasizlar deyapti bu hadisdagi asriu bil janaza janozani shoshilinglar yoki shoshiltiringlar degan hadisning ma'nosi nima aksar ulamolar imom navabiy aytishicha shu janozani ko'tarib ketayotganda tezroq yurish janozani ko'tarib ketayotganda tobutni ko'tarayotgan kishilar tezroq yurish odatdagi yurishdan ko'ra tezroq albatta yuguradigan darajada nima qilinmaydi tezlatilmaydi lekin oddiy yurishdan ko'ra tezroq yurib borish maqsad qilingan bunga nima dalat qiladi agar yomon undan boshqasi bo'lsa solih kishi bo'lmaydigan bo'lsa yomonlik tezroq yelkanlardan qo'yasizlar deyildi demak maqsad deyapti o'sha tezroq yurib borish deyishgan lekin hadisda ikkinchi ehtimol ham bor u ehtimol nima asiu bil janoza janozani tezlashtiringlar degani mayit vafot etgandan keyin ko'p ushlamasdan tezroq janozasini o'qib ko'minglar degan ma'no mana shu ma'no ham iroda qilingan bo'lishi ehtimoldan uzoq emas deydi ulamolar va shu hadisni zohirini va yana boshqa hadislarni dalili bilan nima deyishadi ulamolar iloji boricha mayitni tezroq ko'mish kerak deyishadi mabodo ba'zi bir qarindoshlari kechikib keladigan bo'lib qolsa o'shalar uchun ushlab o'tirish bu yaxshi emas deydi tezroq ko'mish kerak ulgursa ulgurdi janozaga ulgurmasa qabrini ustiga borib janoza o'qib qo'yaveradi joiz lekin shularni deb turib mayitni ushlab o'tirish bu narsa nimaga zid deyishadi ابن عمر رضي الله عنه ودن كي كان حديث بار أنا شو معنى قوة ليد كان إذا مات أحدكم فلا تحبسوه نبي صلى الله عليه وسلم يتكلم لك أجار ميت سلاردن بران تنجز وفات إتدجان موسى فلا تحبسوه ونشل بترميلر ونشل بترميلر وأسرعوا به إلى قبره ونقبر جاء تزلتيلر دجان حديث بار منابو حديث نمانا قوة ليدي كنت معنا قوة ليدي دمك bil biljanozadan maqsad ikkala ma'no ko'tarib ketayotgan ki, kishilar tezroq yurishi va aslo dafn qilishga janozasini o'qib tezroq ko'mishga ham nima qilinishi kerak shoshilish kerak bo'ladi shuning uchun ba'zi ulamolar aytishadiki agar mayit masalan o'zi riyos shahrida bo'lsa yoki tabuk shahrida bo'lib turib meni madinaga nima qilinglar ko'minglar baqiyga ko'minglar deb vasiyat qilgan bo'lsa u riyozdan bu yoqqa olib kelish falon soat vaqt ketadigan bo'lsa unga yoki falon qabriston dafalonchini oldida bo'lay degan maqsadda o'zi masalan qo'qonda yo farg'onada bo'lib turib ham men toshkentga olib borib falon qabrstonga ko'minglar deb vasiyat qilgan bo'lsa farg'onada vafot etgan bo'lsa o'sha vasiyatini bajarib olib borib o'sha yoqga ko'miladimi yoki shoshiltirib tezroq o'sha qayerda o'lgan bo'lsa shu yerni o'ziga ko'miladimi ulamolar aytishadiki hatto bu masaladagi vasiyati ham o'tolmaydi deyishgan bu masaladagi vasiyati ham o'tolmaydi chunki u falon joyda ko'milishni hech qandayat shariatda şari nimasi yo'q fazilati yo'q bir yerni boshqa yerdan hech qanday fazilati yo'q faqatgina fazilat nimada madinada o'lishni fazilati kelgan ko'milishni emas madinada o'lishni ammo boshqa joyda o'lib lekin meni madinaga olib borib ko'minglar degan bo'lsa shu vasiyatini ado qilamiz deb janoza kechiktirilmaydi balki o'zi o'lgan yilda bo'lsa ham dafn qilinadi bu vasiyatiga qaralmaydi deyishgan r vaqola sollallohu alayhi vasallam nabiy sollallohu alayhi vasallam aytganlarki mo'minning joni bu dunyodagi qarziga bog'langan to o'sha qarz ado qilinguncha deyilyapti bundan maqsad nima bundan maqsad mayitni qarzini iloji boricha merosxo'rlar tezroq ado qilish chaqirilyapti bu hadisda boshdan bosh o'zi aslo kishi hayot davrida qarz masalasida ehtiyot bo'lishi kerak huda behudaga qarz olavermaslik kerak bir ehtiyot sababli qarz olsa ham iloji boricha tezroq uzishga harakat qilish kerak chunki qachon joni uzilishi qachon jonini topshirishi noma'lum qarzdor bo'lgan holatda o'tib ketiladigan bo'lsa nafsul muallaqa mu bidayni hatta anhu bo'lsadeyiyapti mo'minning joni o'sha bu dunyodagi qarziga bog'langan to nima shu qarz ado qilinmaguncha demak huda behuda qarz olinmagan olinmaslik kerak olingan taqdirda ham iloji boricha tezroq ado qilishga harakat qilish kerak lekin ado qilolmay vafot etib ketsa endi merosxo'rlari albatta nima qilish kerak merosni bo'lib olishnidan oldin nima qilish kerak bo'ladi qarzlar ado qilinishi kerak bo'ladi bu qarzlarga nafaqat birovdan olgan qarzi ollohning qarzlari ham kiradi vojib bo'lgan zakotini bermagan bo'lsa kaforat vojib bo'lib shu kaforatni bermagan bo'lsa haj vojib bo'lib haj qilmagan bo'lsa ularni hammasi zimmasida qarz ollohni qarzi bu o'talishi kerak va odamlardan olgan qarzi qaysidir birovdan bir omonat olgan bo'lsa o'sha omonatlar topshirilishi kerak va hokazo shu narsalarni hammasi egalariga nima qilish kerak bo'ladi topshirish kerak bo'ladi merosxo'rlarni mayitiga o'sha otasiga yoki onasiga qiladigan eng katta yaxshiliklardan biri ortida qolgan qarzlari bo'lsa nima qilish kerak to'lashi lekin buni hammasi to'lashi deganimizdan maqsad mayitni molidan to'lashi ya'ni meros bo'linmay meros qilib bo'linmaydi to nima qilinmaguncha qarzlar uzilmaguncha lekin mabodo qarz olgan kishi qarzini to'lamay vafot etib ketsa va ortidan hech qanday qarzini to'laydigan mol dunyo tashlab ketmadi merosxo'rlari qarzini to'lash vojibmi yo'qmi ulamolar aytishadiki bil ittifoq to'lash vojib emas otani qarzini farzand to'lab berish shart emas yoki aka ukani qarzini yoki farzandni qarzini ota to'lab berishi shart emas shuning uchun bizdagi katta xatolik janoza o'qilishdan oldin butun xalqni oldida kim qarzini ko'taradi deb turib o'g'illardan biriga butun otani qarzini masalan yuklatib qo'yish bu juda katta xatolik o'g'ilni gunohi nimada nega ko'tarish kerak u xossatan bo'lib ham o'sha o'g'il ham qarzni men ko'taraman deb chiqqan çı paytda bo'yniga olgan paytda o'sha katta o'g'il bo'lsin yo boshqasi bo'lsin Me, men men qarzini to'layman deb bo'yniga olgan paytda u butun xalqdan uyalib bo'yniga oladi keyin butun umr qarzdor bo'lib o'tib ketadi u bo'lmaydi u katta xatolik u tushunarli ya'ni bu odatni tark qilish kerak qarzini o'tasa yaxshi yaxshi deymiz lekin vojib emas ho'p unda qarzi nima bo'ladi deyilsa buyog'i endi niyatiga qarab hadislarda nima deb keladi kim man yuridu adaaha kim odamlarni molini ado qilaman degan niyatda olgan bo'lsa anhu dedi olloh uni nomidan ado qiladi qiyomatda olloh o'zi rozi qiladi yuridu itlafaha kim endi olgan paytda o'zi nima qilib ketaman olib qochib ketaman aldab ketaman deb turib qaytib bermaslik niyatida olgan bo'lsa atlafahulloh alloh aslo uni olgan moliga talofat yetkazadi deyilgan hadislarda demak u ketgan mayit mayit masalan qancha qarz bilan ketgan bo'lsa agar ado qilish niyatdi olib haqiqatda berolmay vafot etib ketgan bo'lsa olloh o'zi ado qiladi undi lekin tarofat yetkazish niyata olgan bo'lsa o'zi javob beradi xullas farzandlar qarzni berishi ado qilishi mustahab deymiz yoki aka ukasi yoki yaqini ammo nima emas vojib emas uni hammani oldida olib kelib turib bo'yniga qo'yish bu to'g'ri kelmaydi shariatga bil ittifoq ko'tarmaydi qarzini ulamolar aytishadiki qarz meros bo'lib o'tmaydi otadan farzandga yoki yaqinlarga qarz meros bo'lib o'tmaydi kafandagi vojib bo'lgan amal shu mayitni butun tanasini yopadigan kiyim bo'lsa bo'ldi ya'ni vojib bo'lgan kafan deb turib qaysi kafanni aytamiz mayitni butun tanasini yopib turadigan kafan bo'lsa bo'ldi shu kifoya uchta bo'lishi endi sunnat erkak kishi uchun uchta bo'lishi ayol kishi uchun beshta bo'lishi sunnat deyiladi lekin nima vojib bo'lgani bitta bitta matoga bo'lsa bu ham butun tanasini yovib turadigan bitta matoga kafanlash bu vojib degani faqat ehromdagi kishi vafot etadigan bo'lsa uni boshi yopilmaydi boshi ochiq holatda kafanlanadi nimaga chunki bu o'lgan paytda ham ehromda hisoblanadi tuyasidan yiqilib vafot etgan sahobiy haqida rasululloh sallallohu alayhi vasallam nima dedilar fi dedilartavba dedilar uni o'sha o'zini ehromida o'sha o'zini kiyimida nima qilinglar kafanlanglar deb turib boshini yopmanglar degan va xushbo'y narsa surtmanglar dedibuchunki qiyomat kuni tarbiya aytgan holatda tiriladi dedi demak bu xuddi ehromdagi holatdek nima qilinadi muomala qilinadi xuddi shunday ayol kishini ham yuzi yopilmaydi nimaga chunki ayol kishining ehromi yuzida deyilgan ehromdagi ayol yuzini yopmagandek kafanlagan paytda ham yuzi ochiq holatda bo'ladi deyilyapti lekin durustrog'i ayol kishi xoh ehromda bo'lsin xoh ehromda bo'lmasin yuzi ham yopiladi tanasini hammasi yopiladi deymiz nimaga deyilsa chunki ehromdagi ayol umuman yuzini yopishdan qaytarilgan emas ehromdagi ayol niqob kiyishdan qaytarilgan niqob bu yuzga xoslab tikilgan kiyim xuddi qo'lqop qo'lga moslab tikilgan kiyim bo'lgandek demak bitta a'zoga moslab tikilgan kiyimni kiyishdan qaytarilgan qo'lqopdan qaytarilgan lekin erkak kishilar bor joyda yengini ichiga qo'lini masalan yashirishi qaytarilgan emas xuddi shunday yuzini yuzga <manyolga> moslab tikilgan niqob kiyish bilan qaytarilgan ammo ro'molga o'xshagan narsani boshiga tashlab yuzini bekitib olishdan qaytarilgan emas ehromdagi ayol modomki qaytarilmagan bo'lsa kafanga o'xshash narsa bilan bu yuzga moslab tikilgan narsa emas butunlay nima qilib tanasini hammasini bekitish bu yaqinroq tushunarlig demak ayol kishini ehromi yuzida desak ham yuzga mos bo'lgan moslab tikilgan narsa bilan yopish qaytarilgan ammo kafan bilan nima qilsa bo'ladi to'liq nima qilinaveradi kafarlanaveradi hop endi janoza namoz o'qish sifati qanday o'qiladi fatiha turib takbir aytib fotihani o'qiydi deyapti turganda qanday turadi sunnatga muvofiqi erkak kishi bo'lsa bosh tarafida ayol kishi bo'lsa o'rtasida turadi erkak kishini bosh tarafida ayol kishini o'rtasida turadi imom tobutni qo'ygan paytda yukabbir takbir aytib fotihani o'qiydi deyapti janoza namozi to'rt takbirdan iborat keyin salom beriladi birinchi takbirdan keyin sano aytiladimi bu ixtilofli masala muallif nima deyapti takbirdan keyin fotiha o'qiydi deyapti jumhur ulamolar fotiha o'qiydi deydi ba'zi ulamolar yo'q fotiha o'qilmaydida birinchi takbirdan keyin sano o'qiladi deydi bu endi ixtirofli masala demak birinchi takbirdan keyin sano o'qiladimi fotiha o'qiladimi ixtilofli masala durustrog'i sanosiz fotihani o'zi o'qiladi muallif aytgandek sallallohu alayhi vasallam keyin ikkinchi takbirni aytib يأمر صلى الله عليه وسلم صلوات ثم يكبر ويدعو للميت فيقول كين وشن شتاكبرنا ايتب ميتن حقك دوأقلا هذا، اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وذكرنا وانثانا وصغيرنا وكبيرنا وشاهدنا وغائبنا وذكرنا وانثانا، اللهم من أحيته منا فأحيه على الإسلام ومن توفيته منا فتوفاه على الإيمان، تب دوأقلا هذا، اللهم اغفر له وارحمه وعافه وأعفو عنه وأكرم نزله ووسع مدخله وصله بالماء والثلج والبرد ونقه من الذنوب كما ينقى الأبيض من الدنس اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده واغفر لنا وله دب دعاء هذا وإن كان صغيرا قال بعد الدعاء العام أجار ميت يش ولا بلديان بسا أمومي يقار دعاء كين يش ولا نوزي خاص بجان نهم اللهم اجعله فرطا لوالديه وذخرا وشفيعا مجابا اللهم ثقل به موازينهما وأعظم به أجورهما mana shu duolarni o'qiydi keyin to'rtinchi takbirini aytadi va yusallim salom beradi to'rtinchi takbirdan keyin hech narsa aytilmaydi demak birinchi takbirdan keyin fotiha ikkinchi takbirdan keyin salovat uchinchi takbirdan keyin mait haqiqa duo qilinadi uchinchi to'rtinchi takbirdan keyin hech narsa aytilmasdan salom beriladi bu duoni bilmagan kishi nima qilsa bo'ladi hech bo'lmasa allohumfillauu deb turib qisqacha ey olloh o'zing mag'firat qil وزن رحمه خجند بترب قسقش الله مغفر له ورحمه دبترب نقص سهم بلاده ما يتعقد وسهم بلاده لكن البتة سنة كما وافق أفزار وقال النبي صلى الله عليه وسلم ما من رجل مسلم يموت فيقوم على جنازة جنازته أربعون رجلا لا يشركون بالله شيئا إلا شفعهم الله فيه رواه مسلم إمام مسلم رواه قلنا حديثا النبي صلى الله عليه وسلم أيتدلركي biron bir musulmon kishi vafot etsayu uning janozasiga qirq kishi olloh subhana a taologa shirk keltirmagan qirq kishi qatnashadigan bo'lsa illa shaffaahumullohu fihi albatta olloh ularning bu kishiga qilgan duosini qabul qiladi deyapti bu kishiga qilgan shafoatini duosini qabul qiladi deyapti demak bu janozada odamning ko'p bo'lish fazilati lekin har qanday kishi emas la shayan kishiemasollohga biron bir narsani shirk keltirmagan kishilar qatnashadigan bo'lsa

shunda xizmatchisi koraybga aytadi ya ku'ray chiqib qarachi qancha odam yig'ildi deydi janozaga shunda ko'rayb chiqib qaraydi qarasam odamlar yig'ilibdi deydi odamlar yig'ilgan ekanibn abbos roziyaanu kelib ha odamlar yig'ilibdi deb aytguvdim ibn abbos roziyalana qirq kishi chiqadimi dedilar yig'ilganlar qirq kishi chiqadimi dedilar naam ha deb aytadi ko'ray ha qirq kishi chiqadi degandan keyin aytdilarki qoli ahriju bo'ldi mayitni chiqaringlar o'g'ini chiqaringlar dedi va rasululloh sallaloh alahi sallm cukimen rasullo sall ahi asalam shunda deganlar eshitganman deb keyin mana shu hadisda aytadilar <seks> endi janoza namoziga qatnashgan kishining savobi nabiy sallallohu alayhi vasallam nima dedilar kim janozaga hozir bo'ladigan bo'lsa to unga namoz o'qilguncha falahu qiyrot unga bir qiyrot savob dedilar kim endi dafn qilinguncha ortidan borib ergashadigan bo'lsa janozani ortidan falahu fal unga ikki qiyrot savob bo'ladi dedilar sahobalar so'rashdi yo rasululloh ikki qiyrot deganingiz nimasi ikkita katta tog' misoli deydi ba'zi hadislarda uhud tog'chalik savob deyilgan savob demak janoza o'qigan odamga bir qiyrot ergashib borib ko'mguncha dafn qilinguncha borgan odamga ikki qiyrot savob bo'ladi deyildi demak janozaga borayotgan kishi niyatini to'g'irlab olsin deymiz mahallada faloncha uzilibdi falon peshindan keyin janozasi ekan desa ko'pchilik biz bormasak bo'lmaydi uyat bo'ladi deydi janozaga aytib qo'ydi uyat bo'ladi deb boradi borsangiz uyatdan qolasiz savobdan ham qolasiz niyatingizga erishasiz siz uyatdan qolish maqsadida bordigiz lekin niyatingizni to'g'irlab olsangiz ham uyatdan qolasiz ham savobda olasiz niyatingiz to'g'ri bo'ladigan bo'lsa alayhi muslim endi mayitni borib dafn qilingandan keyin shu qabrga taalluqli ba'zi ahkomlarni zikr qilyapti nabiy sollallohu alayhi vasallam uch narsadan qaytarganlar imom muslim rivoyat qilgan hadisda birinchisi qabrni gips bilan suvashdan al jis qabr gips shunga o'xshagan narsa bilan qabrni suvash va qabrga o'tirishdan va vaqabrni ustiga bino qilishdan qaytarganlar bu hadisdagi uchta qaytarilgan narsa yo qabrni ulug'lab yuborishdan qaytarilganmiz yo qabrga hurmatsizlik ko'rsatib oyoq osti qilishdan ham qaytarilganmiz uchta narsani ikkitasi qabrni suvash e, uni e, bino qilib ko'tarish e, qabrni ustiga yoki boyagi hozir o'zimizdagi marmar toshlarni qo'yish va hokazo bularni hammasi shariatimizda mutlaqo man qilingan amallardan nimaga chunki qabrni ko'proq ulug'lash erta kuni borib unga sig'inishga olib boradi unga sig'inishga olib boradi shuni oldini olish uchun bu narsalardan qaytarilgan ammo qabrga o'tirish bu o'sha qabr egasini hurmati o'z joyiga qo'yish bobidan e, xor qilmaslik bobidan oyoq osti qilmaslik bobidan o'tirishdan qaytarildi hatto nabiy sallallohu alayhi vassallam nimadan qaytarganlar qabrlarni orasida oyoq kiyim bilan yurishdan qaytarganlar qaytarganlarabiy sallollohu alayhi vasallam mayitni dafn qilishdan forig' bo'lgach qabr ustida turib nima li derdilart' birodarlaringizni haqqiga istig'for aytinglar ويسألوا له التثبيت نصابت خدم بلش نصوري لار فإنه الآن يسأل چونك بو حاضر سوال قد رواه أبو داود وصححه الحاكم ويستحب تعزية المصاب بالميت ميت سبب لي باشقة مصيبة يتكن كشقة تعزية بلدرش مستحب دمك تعزية كم قبل درلاده ميتنين يقن لارجاه قنده يقن لارجاه al musob bil mayit shu shu kishi vafot etishi bilan shu kishining vafot etishini o'ziga musibat deb bilgan kishiga u yaqinimi do'stimi ularga nima qilinadi taziya bildiriladi lekin aslo bir mayit vafot etsayu qutulganimga shukur deyayotgan odamga ta'ziya bildirilmaydi u aslo boshiga musibat yetdi emas u qutildim deyapti nabiy sallallohu alayhi vassallam mayitga yig'laganlar va bu yig'lash bu nima rahma deganlar ya'ni mehribonlik deb aytganlar demak yig'lash mumkin lekin dodvoy solib yig'lashdan qaytarganlar dodvoy solib suyangan tog'imiding bog'imiding deb turib nima qilish dodvoy solib yig'lash bu nima qaytarilgan nabbiy sallollohu alayhi vasallam la'natlaganlar al deyapnabiy sollollohu alayhi vasallam aytganlarki qabrlarni ziyorat qilib turinglar qabrlarni ziyorat qilish sizlarga oxiratni eslatadi deganlar de de qabrlarni ziyorat qilish ulamolar aytishadiki yo sunnatga muvofiq yo bidatga muvofiq bo'ladi sunnatga muvofiq bo'ladigan bo'lsa ham mayit foydalanadi ham ziyorat qilgan kishini o'zi foydalanadi zurul qubur shu maqsadda ya'ni qabrlarni ziyorat qilib oxiratni eslash maqsadida boriladigan bo'lsa bu sunnatga muvofiq bo'ladi va ularga haqqiga duo qilinadi qabrga borganda aytiladigan duo aytiladi assalomu alaykum ahlidar miin deb turib shu duo aytiladi demak bu sunnatga muvofiq bo'lgan duo siz foydalanishingiz oxiratni eslaysiz bir kun shu yerga men ham kelaman deb turib nima qilasiz yanada olloh subhana taologa yaqinroq bo'lishga sabab bo'ladi mayitga bo'lgan foydasi nima uni haqqiga duo qilasiz lekin bid'at bo'lgan ziyoratchi bidat bo'lgan ziyorat gohida kishilar borib yo o'shalar qabr egalaridan so'raymiz deb boradi aslo qabr egalaridan so'rab boradigan bo'lsa bu iymon bilan borib iymonsiz qaytish ehtimoli katta buni qabr egalaridan to'g'ri so'raydigan bo'lsa farzand bergaysan yo boshqa deb turib na o'ziga foyda ziyon bilan qaytadi ونا وليك كفايدة وليك تحقق دواء قلش دور وليك تنسو ربك لمن زارها أن يقول السلام عليكم أهل دار قوم مؤمنين وإن إن شاء الله بكم لاحقون ويرحم الله المستخدمين منكم والمستأخرين نسأل الله لنا ولكم العافية اللهم لا تحرمنا أجرهم ولا تفتنا بعدهم واغفر لنا ولهم نسأل الله لنا ولكم العافية دمك منا شدوا أقلش سنات. قبر لنا زيارة قانكش منا شدوا أن قبر صلى ومن الله أكبر دبكو يشمس balki mana shu duoni o'qish nima ekan sunnat deyilyapti ulamolar shu yerda aytishadiki ba'zi ulamolar ziyorat qilish <im deganda qabrni oldidan o'tib ketayotgan kishi aytmaydi buni deyishadi qabrni ichiga kirgan kishi aytadi deyishadi <imLE> qabristonni ichiga <im kirsangiz keyin shu duo aytiladi ammo yonidan o'tib ketayotgan kishi aytishi mustahab emas deyishgan ba'zi ustozlarimizoxirgi <simple> masala qanday bir yaxshi amalni qilib savobini yo tirik yo o'lik kishiga bag'ishlaydigan bo'lsa albatta bu narsa mayitga yetadi ya'ni bu savobi yetadi deyapti bu masala endi ixtilofli masala biron bir amalni qilib turib savobini bag'ishlashi joizmi yo'qmi qur'on o'qib turib quronni savobini o'liklarga bag'ishlash joizmi yo'qmi ixtilofli masala avvalambor agar moliyaviy masala bo'lsa sadaqa shunga o'xshagan moliyaviy masalalarda bil ittifoq mayit bundan foydalanadi mayit nomidan sadaqa qilsangiz o'lgan kishini nomidan quduq qazdirsangiz va hokazo bu, bu savobi boradi mayitni orqasidan duo qilsangiz bir ittifoq duodan foydalanadi lekin undan boshqa amallarni savobini bag'ishlasangiz boradimi bormaydimi mə? bu ixtilofli masala ikkala taraf ham o'ziga yarasha dalillari bor shuning uchun bu inkor qilinmaydi mabodo kimdir qur'on o'qib mayitga bag'ishlaydigan yani, bo'lsa bidat deyilmaydi tushunarli bidat qachon bidat bo'ladi agar muayyan bir kunni belgilab har kuni masalan payshanba kuni o'qiladi qur'on desa unga bir kunga belgilab qo'ysa shu kunni fazilatini boshqa kundan ko'ra afzal deb e'tiqod qilsa bu bidat bo'ladi ammo mayitini eslab onasini eslab otasini eslab qur'on o'qib bag'ishlab qo'ysa yoki umra qilib savobini bag'ishlasa masalan va hokazo bu bidat deyilmaydi bu ixtilofli masala bo'ladi deganlar bor bo'lmaydi deganlar bor lekin odat qilib olmaslik kerak baribir odat qilib olmaslik kerak bo'ladi deganlarni nazdida ham nima qilib kerak doim qachon qur'on o'qisangiz savobni bag'ishlayvermang chunki o'zingizga ham kerak savob lekin asosiy sunnatda ko'rsatilgan narsa ularni haqiga nima qilish duo qilish ko'proq duo qiling solih dedi ota onasini haqqiga duo qiladigan farzand deyildi demak duo qilish eng yaxshisi gohida esa shu nima qilish joiz deganlarni nazdida bag'ishlaydigan bo'lsangiz u inkor qilinmaydi lekin bir narsadan ehtiyot bo'lish kerak pulga qildirmang otasi onasi vafot etgandan keyin qorilarni olib kelib turib pul berib turib xatm qildiradi xatin tushiradi bu endi bidat birinchidan bidat yo'q narsa ikkinchidan pulga qildirganingizdan keyin u pul uchun o'qib turgan bo'lsa nimani bag'ishlaydi o'zi u savob maqsadida o'qigani yo'q u ota onamga borsin desangiz o'ziz qiling o'ziz o'qing bilmaysizmi o'rganing ota onangizni o'ylayotgan bo'lsangiz demak öyle, öyle, o'ziz o'rganib o'ziz o'qisangiz farzanddan bo'lgani uchun xolis chiqadi demak birovga pul berib E, nima qilish bu joiz emas hatto shunday o'rganib qolishdiki bu pul oladiganlar gohida kelib xatni qilib bering xatni tushirib bering desangiz tayyori bor deydi shuni o'tkazib de qo'yaman deydi ya'ni zaпас qilib qo'ygan tayyori bor deyishadi shu darajaga yetib yetibordi buni hammasi shariatga xilof shu bilan darsimizni tugatamiz iah illa kitob ikkita toifa kishilarga munosib allohu alam birinchisi arab tili qoidalarini o'rganib endi arabcha kitoblarga tushgan talabalar uchun boshlang'ich fih fanni o'rganish uchun juda ham munosib kitob juda ham munosib kitob ikkinchisi arab tilini bilmagan arab tilidan umuman bexabar bo'lgan kishilar uchun ham juda ham munosib dinini bir qator o'rganib chiqaman tahoratim namozim ro'za zakot ahkomlari haj ahkomlarini bir qator o'rganib chiqaman savdo sotiq nikoh taloq va hokazo shu boblarni bir qator o'rganib chiqaman degan arab tilidan umuman bexabar bo'lgan har bir musulmon uchun ham juda ham munosib